Tojikiston qo'shni Qirg'iziston tomonining chegara muammolarini yer almashtirish yo'li bilan hal etish taklifini qat'iyan rad etdi. Bu haqida Tojikiston prezidenti Emomali Rahmon Qirg'izlar almashtirishni istagan Voroh qishlog'iga tashrifi chog'ida ma'lum qildi. Dar tamomi muddati guftushidito, ya'ni tay 19 sol masalai ivaz kardani Voroh bo yagon hududi digar vujud nadosh. 19 yil davomida o'tkazilgan barcha muzokaralarning birortasida ham Voroxni boshqa biror yerga almashtirish masalasi yo'q edi va bo'lishi ham mumkin emas, deya ta'kidladi prezident Emomali Rahmon. Va vujud doshta ham nametavon. Prezident Emomali Rahmon bu so'zlarni Qirg'iziston tomonining takliflariga javoban aytdi. Chegara masalasi bo'yicha komissiyaning Qirg'iziston tomoni boshlig'i Qamchibek Tashiyev 26 mart kuni Bishkekda bergan matbuot anjumani paytida biz Tojikiston tomoniga 2 taklif berdik. Biz Tojikistonga o'zimizning 2 o'zimizning sunishimizni berdik. Ularning birinchisi Voroh anklavining hududini belgilaymiz va u anklav boshqa kengaymaydi. Shu holatda biz Voroxga kirib chiqish uchun yo'l beramiz. Ikki sunishimiz berdik. Birinchi sunishimiz o'shul anklavni biz mizamdi turdi cheneyimiz. Granitsasini chenib to'xtatamiz. Anklav o'spaydi bunamari. Granitsasini chenib to'xtatamiz dag'in, biroq anklavga o'zimizning territoriyamizdan faydalanish uchun gana bu kirib chiqish uchun yo'l beramiz. Aqsaydi aylanib o'ta turgan, Aqsaydi aylanib Voroxga kira turgan. Tak? Agar ulardan o'sha tegaragini chessak, bu birinchi sunishimiz. Ikkinchisi esa bundan ham qattiqroq. Ikkinchisi bu Voroh qishlog'ini Qirg'izistonga berilishi va biz o'sha qishloq hududiga teng boshqa yerdan yer berishimiz, deya ta'kidlagan edi. Ikkinchi sunishimiz, hurmatli jurnalistlar, andan dag'in qattiqroq biz anklav Voroxni almashtirganga tayyormiz. Tayyormiz. Şu Voroxni bizga tashlasa 12300 gektar bo'lgan, shu tegaraganda 12000 gektar tegaraganda yer, biz 12000 gektar yerni Leylek rayonining boshqa yerlerinden, Batken rayonining boshqa yerlerinden beruvga tayyormiz. Yana al yerlarni qayerda bersak bo'ladi degan perechendi dag'in biz berib qo'ydik. Biroq hozirga chein tojik tarafdan bizga javob kelalik. Tojikiston va Qirg'iziston orasida chegarani demarkatsiya va delimitatsiya qilish ishlari 2002 yilda boshlangan. O'tgan 19 yil davomida ikki davlatning qo'shma komissiyasi 100 ortiq muzokaralar o'tkazgan, lekin haligacha chegara masalasi to'liqligicha hal etilmagan. Tojikiston prezidenti Emomali Rahmonning aytishiga ko'ra, Tojikiston tomoni Qirg'iziston bilan chegarani aniqlash va demarkatsiya qilishdan manfaatdor, ammo Tojikistonga bog'liq bo'lmagan sabablarga ko'ra bu masala haligacha hal etilmay kelinmoqda. Dar natijai 19 soli faoliyati komissiya. Komissiyaning 19 yillik faoliyati natijasida 519.9 km chegara aniqlanib, muvofiqlashtirildi va chegara bo'yicha kelishuvning loyihasi imzo uchun tayyorlangan edi. Qirg'iziston bilan kelishuvga ko'ra, bu shartnoma 2016 yilning may oyida davlat rahbarlari tomonidan imzolanishi kerak edi. Qirg'iziston tomonining taklifiga binoan biz bu hujjatni Tojikiston hukumatida muhokama qildik va davlat ichidagi jarayonni amalga oshirdik. Ammo Tojikiston tomoniga bog'liq bo'lmagan sabablarga ko'ra chegaraning aniqlangan qismi bo'yicha kelishuv shartnomasi haligacha amalga oshirilmadi. Ammo bo sababhoyi az jonibi Tojikiston vobasta nabuda imzoi in ahdnoma doir va qit'ai muvofiqashudai sarhad to hanuz surat nagirifta ast. Ushbu masala yuzasidan mahalliy tahlilchilar fikri bilan qiziqdik. Nufuzli tashkilotlarning tadqiqotlariga asosan ikki davlat ham qashshoq yashaydi. Shuning uchun har biri har qanday bir qarshi yerga ham talashib o'rashadi.
Bu yam o'sha nizoni yechilmayotgan tomonlardan biri deb o'ylayman. Endi bugungi kunda o'sha ko'pgina aytaylik davlatlarning o'sha chegara masalasida imkoniyatlarini qanday olib borgan, o'sharni qanday yechganlik holatlardan o'rganilgan holda bugungi kunda ana shu yo'nalish bilan ishlash kerak. Men o'ylaymanki, faqat oqilona murosa, faqat yana oqilona murosaga olib borib, o'shanday muloqotlarni yanada kuchaytirish kerak. Aks holda boshqa yo'l bilan hech yechib bo'lmaydi. Ozod mas'ul Tojikistondan Amerika ovozi uchun.